Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik salomatlik tilagan holda navbatdagi video chiqishlarimizda davom etamiz. Kecha yakuniga yetgan Falastin O'zbekiston bahsidan so'ng matbuot anjumani tashkil etildi. O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionati saralash bosqichidagi ilk uchrashuvini 0-2 hisobidagi mag'lubiyat bilan boshladi. Terma jamoamiz bosh murabbiyi Ektor Koper o'yindan keyingi matbuot anjumanida quyidagi fikrlarni bildirdi. Men juda g'azabdaman. Futbolchilardan bunday o'yin kutmagandim. O'tkazib yuborilgan birinchi golga qadar yaxshi o'ynayotgandik, lekin birinchi goldan keyin hammasi o'zgarib ketdi. Futbolchilar o'yinga e'tiborni yo'qotib qo'yishdi. Himoyada xatolar yuzaga keldi. Vaziyatni o'zgartirish uchun zaxiradan futbolchilar o'yinga qo'shildi. Ikkinchi hujumchini maydonga tushirdik, lekin bu ham yordam bermadi. Shuni aytishim kerak, saralash bosqichi endi boshlandi va birinchi o'yindan keyinoq yakuniy xulosani berish qiyin. Hali oldinda o'yinlar ko'p va vaziyatni o'nglay olamiz. Bugun juda ham bir alamli mag'lubiyat bo'ldi. Balki terma jamoamiz oxirgi marta qachon chiroyli o'yin ko'rsatgan deb so'rayman. O'sha Osiyo Kubogidagi Turkmanistondan tashqari terma jamoamiz uchun hammasi kech bo'lib ulgurmasdan iste'foga chiqish payti kelmadimikan? Siz birinchi o'yindan keyinroq iste'fo so'rayapsizmi? Men buni normal holat deb hisoblamayman. Chunki biz endi saralashda birinchi o'yinni o'tkazdik. Hech qayerda dastlabki mag'lubiyatdan keyinroq murabbiy ishdan bo'shatilmaydi. Avvalo Falastin terma jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. Jamoangiz bugun haqiqatdan yaxshi o'yin ko'rsatdi. Lekin men darhol bu jamoa haqida tayinli gap aytmagan bo'lardim. Chunki oldinda o'yinlar ko'p va vaziyat o'zgarib ketishi mumkin. Keyingi bosqichga chiqish uchun har ikki jamoada imkoniyat bor. Men kecha aytgandim, ilk o'yinni g'alaba bilan boshlash juda zarur deb. Ammo bugun buning aksi bo'ldi. Boshidan xato bo'ldi va bunday bo'lishni hech kim kutmagandi. Vazifamiz mag'lubiyatdan tegishli xulosa chiqargan holda keyingi bellashuvlarga hozirlik ko'rish. Чемпионат Узбекистан. Лаврон, первый вопрос коротко можно ответить. Не стыдно ли мистеру за сегодняшнюю игру? И второй вопрос. Не считаете ли ошибкой замены Куландыка и Алибаева на Шахмедова и Ахамдамова? Biz nima uchun almashtirishlarni amalga oshirdik? Chunki Quvondiq Ro'ziyev toliqib qolgandi. Ikrom Aliboyev haqida ham shunday desa bo'ladi. Yana shuni aytishim kerak, bu mag'lubiyatdan ko'p ham fojia yasamash kerak. Bitta g'alaba hammasini yuvib ketadi. Shu bois hammani sabrli bo'lishga chaqiraman. Saralash bahslari yakuniga yetguncha kutishimiz kerak. Shundan so'nggina natija ko'zga tashlanadi. Men buni uyatli demagan bo'lardim, chunki maydonga tushgan futbolchilar baribir o'zlarini ko'rsatishga harakat qilishdi. O'yinimiz qanchalik uyatli yoki yaxshiligini saralash bosqichining oxirida egallagan o'rnimizga qarab ko'ramiz, deydi bosh murabbiy Ektor Koper. Why we did the substitutions in the first place? Quandik Ruzi was substituted because he was really tired. We need to do the substitution. And the second, in order to attack more, in order to equalize the score, we needed to put the second striker. That's why we put the Timur Hojab Bihalikov in order to attack more. And we cannot, we should not think like this. Like one lose didn't mean that the end of the world. And when we win, one victory doesn't mean that we should go to euphoria and we should celebrate everything. And we should just wait until the end of the qualifiers, and only after that we can see the result.
كنا بالتبديل، اللاعب الذي كنا بسرداله كان لاعب